Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan o'g'irlik va avtomobil olib qochish bilan bog'liq jinoyat issiq izidan fosh qilindi. Gap shundaki 2000-yilda tug'ilgan Asadbek ismli shaxs jinoyat ko'chasiga kirdi. 2020-yilning 29-avgust kuni Asad ismli fuqaro tanishi EF ismli fuqaroning Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar Kunchiqarma fayda joylashgan xonadoniga mehmon sifatida borib, tanish uxlab qolganlikdan foydalanib, unga tegishli bo'lgan 700 ming so'm miqdoridagi pullar va bahosi 1,5 million so'mlik Infix rusumli telefon apparatini uni yashirin ravishda qo'lga kiritib, hodisa sodir bo'lgan joydan qochib yashiringan. Parkka borganman. Parkka o'sha yerga ko'rib qolib uni kelib uyiga xolasinikka turganini aytgan, xolasi qishloqqa yakka boqqa qishloqqa ketganini aytgan, shular bilan uyiga borganmiz uni. Telefon o'ynayotdim, u uyiga uxlab qoldi. Shu bilan kechasi endi. Ana hozir nosim bilan adashmasam barlarda suv ichgan turganman. Suv ichgan turganimda shkaf bo'lgan, shkaf ustiga bankani ichiga pul olgan. O'sha yerga ko'zim tushganda soat chamasi 4 larda o'sha pullar bankadagi pullar bilan telefonmi, buning telefonini olib o'sha yerda ketgan maydondan chiqdim. Bu endigina 21 yoshga kirgan Asadbekning so'nggi jinoyati emas edi. O'zganing avtomobilini olib qochib ketish maqsadida Uchtepa tumani Guliston ko'chasi 31 mavzega kelib, qarovsiz va eshiklari ochiq qolgan Nexus rusumli mashinani olib qochib ketadi. Avtomobilni Sergeli tumanida joylashgan avtomobil bozoriga olib borib, uning 4 dona disk ehtiyot qismlarini arzimas pul evaziga sotib yuborib, avtomobil salonida bo'lgan avtomobilga tegishli bo'lgan texnik hujjatni qo'lga kiritib, hodisa sodir bo'lgan joydan qochib yashiringan. Onam bozordan kelganlaridan keyin soat abitlik kelib 1:30 bo'lib ketdi, azgina gaplashib qoldik, keyin telefon bo'lib qoldi. Mashinaqa 01815 KB Nexus rusumlisiga tegishlimi deshti. Ana menga tegishli mashinangiz qayerda bilmayman, shu hozir o'g'limdan so'rayman, o'g'lim qayda beradi, men qayda bilmayman mashinani. Shundan keyin men aytdim, shu avtosalonni olib qo'yganman dedim. Mashinangiz dedi, Sergeli bozorida, biz jinoyat qidirib olamiz, Sergeli bozorida dedi. Mashinangiz dedi. To'rtta baloni yechilgan ishdi. To'rtta baloni yo'q ishdi. Keyin shu bizga keyin сразу shu 102 xabar qildi. Mana shunaqa mashinamiz shu yo'ligini, shu mashinamiz shu kimdir haydab ketganini shuna yetib ana qildi. Keyin Ashxobodda 3 tepada ishlagan tergov bo'lim xodimlari Sergeliga mashina bozoriga yo'lga borib, haqiqatdan shu mashinani ko'rib, shu balonni sotib ketgan, o'sha ana balonni sotib olgan egasini topib, o'sha u sotib pulini berib ketgan ekan, yaxshi shu xodimlar borib, balonni yana qaytarib joyiga taqdirib qo'yishdi. Kishilar xodimlarga men ham rahmat deymiz. Shu bir kuningcha, yarim kuningcha emas, qanaqadir minimal soatlar ichida mashina topilganiga butun holatida. Hattoki mashinani ugon qilib balonlarni sotib ketganda ham o'sha sotilgan odamni topib, darsi qaytarib, xodimlar balonlarni joyiga joylashtirib qo'yib turib berganlar. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida 21 yoshli Asadbek ushlandi va tergov bo'limiga topshirildi. Mashinani itarib, harakatga keltirib, savat qo'yganman. Shu bilan Sergeli mashina bozoriga borganman. O'sha yerda mashinani diskalarini narxlashganmiz. O'sha yerda 425 ming evaziga diskalarni sotganman mashinasini. Mashinani Sergeli mashina bozoriga qo'ygan. O'sha yerga balon almashgan joyiga. Mashina o'zimniki deganman. Yangi balon qo'ymoqchiman deganman. Yangi balon diska qo'ymoqchiman. O'sha diskani sotib, keyin oyoqdan diska olib kelib beraman, qo'yib berasizlar. Yangi 14 diska balon qo'yib berasizlar deganman. Mazkur holat yuzasidan AXga nisbatan Uchtepa tumani tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 1 qismi, 267 modda 2 qismi G bandi, 227 moddasi 1 qismi bilan A-bayon qilinib, qamoq olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Hurmatli yurtdoshlar, avtomobilingizni hech qachon ochiq va kalitni o't oldirgichda qoldirmang. Fikr buzuq kimsalar o'g'irlab ketishi, mulkingizga zarar yetishi mumkin. Ogohlik zarar qilmaydi.